3406 kunlik qamoq davrining birinchi kunlaridanoq xalqaro demokratik kuchlar so'z erkinligi yo'lidagi kurashimda yakkalanib qolmasligim uchun qat'iy va ishchil harakat qilishini bilganman. Bunda reporterlar tashkilotining alohida ta'kidlashni istardim. Tashkilotning moddiy va ma'naviy ko'magi qamoqdan tirik chiqishimga va jurnalistik ishimni keyin ham davom ettirishimga katta yordam berdi. Chegara bilmas reporterlar tashkiloti barcha xodimlarini shoshilinch yordam bo'limi tashkil qilinganligining 10 yilligi bilan samimiy tabriklayman. Tashkilotga matbuot erkinligini, jurnalistlarni va internetchilarni butun dunyoda himoya qilish missiyasini bajarishda sihat-salomatlik va muvaffaqiyatlar tilayman.